Ichkarini tekshirdingizmi? O'zim tekshirdim. Hech kimsa yo'q a? Hech kim yo'q. Boyligi qayerda? Sandiqning ichinda. Omad yor bo'lsin. Sandig'i qayerda ekan? Xo'sh, bu yerda yo'q. Xo'sh. Ko'rdim yuzingni. Assalomu alaykum. Kimsiz? Ovozingni o'chir, ochisa. Men o'g'riman. Voy, meni o'g'irlagani keldingizmi? Yo'q. E? Siz o'g'rimassiz. E? Siz qalbim o'g'risisiz. E, astag'firullah. Dada! Dada? Ha qizim, tutqanag'ing tutdimi? Yo'q, lekin meni o'g'irlagani kelibdilar. Yo'q, men Voy, iflos o'g'ri. Seni 30 yil kutdik. Hech qayerga ketib qolma. Hozir domlani chaqirib kelaman. Domla? Tezroq chaqiring, dada. Ketib qolish yo'q. Ketib qolsang, kesib tashlayman. Hozir kelaman. Haligi men keta qolaman a. To'xta. Manga qara, mullavachi. Uylanasan, bo'lmasa mirshaplarni chaqirtirib, o'g'ri deb qo'lingni choptiraman. Undan keyin majbur uylanasan. Qizim, Dada. Ya, dada. kelin. Chayon domla. Kuyov qo'yarga qo'ymay, hozir to'y qilasiz deb turib oldida. Domla. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Kuyov to'ra, yaxshimisiz? Ha, yaxshiroq. Durust. Man Tog'a! To'ylar muborak bo'lsin. E, jiyan! Keldim. Kuyov bola, u bu narsalardan yeb o'tiring. Ha, yedim, yedim. Yeng. Oling. Yeb qo'ydim. Bulbuli Bay, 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 shaydolari. Bay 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 bay. Bu Masan. Baxtli bo'linglar.